Президент Шавкат Мирзиёев Ўзбекистон Республикаси аҳолиси ва ҳудудининг сейсмик хавфсизликни таъминлаш тизимини такомиллаштириш чора-тадбирлари тўғрисидаги қарорни имзолади. Ҳужжат билан юртимизда рўй бериши эҳтимоли бўлган сейсмик хавфнинг олдини олиш, аҳоли ва ҳудудларни сейсмик хавфдан ҳимоя қилиш тизимини такомиллаштириш ва соҳада аниқ мақсадга йўнальтилган дастурларни амалга ошириш чора-тадбирлари белгиланмоқда. Mamlakatimiz hududi seismik faol zonalarda joylashgani sababli seismik xavfning oldini olish, aholi va hududlarni seismik xavfdan himoya qilish, sohada aniq maqsadga yo'naltirilgan dasturlar va ilmiy tadqiqotlarni doimiy amalga oshirib borish zarurati mavjud. Davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasi aholisi va hududining seismik xavfsizligini ta'minlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori aynan shu maqsadga qaratilgan. Qaror bilan 7 yo'nalish va 32 banddan iborat O'zbekiston Respublikasida seismik xavfsizlikni ta'minlash tizimini takomillashtirish dasturi tasdiqlandi. Qaror qabul qilishim bir nechta omillar bor. Oxirgi 30-40 yillarda dunyo bo'yicha seismik aktivlik oshib ketdi. Ilgarilari aytaylik 50-100 yil, 500 yil, 1000 yillarda kuchli yer qimirlashlar bo'lgan bo'lsa, hozir bir necha 10 yillarda kuchli yer qimirlashlar qaytarilib turibdi. Shuning uchun buni oldindan ehtiyot chorasini qilish uchun bino inshootlarini seismik mustahkamligini ta'minlash uchun shunga kerak bo'ladigan hamma zarur ishlarni bajarish uchun mana shu qaror qabul qilingan. Qarorda respublikada bor ilmiy texnik potensial o'zi birlashtirilgan. Bu yerda loyihachilar ham, quruvchilar ham, ekspluatatsiya qiladigan, foydalanadigan tashkilotlar hammasi birlashtirib, o'shalari vazifalarini aniqlashtirilgan bo'ladi. Ochig'ini aytish kerakki, yurtimizda seismik xavfsizlikni ta'minlash va uning ilmiy asoslarini yaratish uchun mas'ul bo'lgan davlat boshqaruvi organlarining aniq vakolatlari belgilanmaganligi sohada amalga oshirilayotgan ishlarning tizimliligini ta'minlashga to'sqinlik qilayotgan edi. Qaror bilan seismologiya sohasida davlat organlarining aniq vakolatlari belgilandi. Fanlar akademiyasi seismik xavfni turli miqyosda baholash, hududlarni seismik rayonlashtirish, zilzilalarni muddatlar kesimida prognoz qilish metodologiyasini ishlab chiqish uchun mas'ul bo'lgan davlat ilmiy muassasasi, Qurilish vazirligi, qurilish obyektlarining seismik xavfsizlik bo'yicha me'yoriy hujjatlarga muvofiqligini nazorat qilish, shaharlardagi imoratlarning seismik mustahkamligini ta'minlash bo'yicha zarur tadbirlar uchun mas'ul bo'lgan davlat boshqaruvi organi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, seismik xavfsizlik bo'yicha monitoringini tashkil qilish, kuchli va talofatli zilzilalar sodir bo'lishi xavfi mavjud bo'lganida ularning oqibatlarini bartaraf etish uchun zarur choralarni ko'rishga mas'ul bo'lgan davlat boshqaruvi organi hisoblanadi. Ushbu qaror bilan respublikada 1-marta O'zbekiston Respublikasi aholisi va hududining seismik xavfsizligini ta'minlash to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqish ko'zda tutilmoqda. Shu bilan birga bu qarorda Fanlar Akademiyasining 2 institutining moddiy texnik bazasini mustahkamlash, ularga zamonaviy asbob-uskunalar xarid qilish haqidagi topshiriqlar berildi. Qurilish vazirligi mas'ulligida seismik faol hududlarda joylashgan mavjud binolarning seismik zaifligini baholashga taalluqli ma'lumotlar mujassam qilingan maxsus elektron texnik pasport ishlab chiqilishi yo'lga qo'yiladi. Ikkinchidan, xuddi shunday pasport yangi quriladigan binolar uchun ham ishlab chiqiladi va bunda o'sha binolarning seismik mustahkamlik darajasi baholanadi. Shular bilan bir qatorda hududlarni mayda masshtabli seismik xaritalarini ishlab chiqish, aholini seismik xavfsizlik masalalariga taalluqli axborotlar bilan mobil ilovalar orqali ta'minlab turish tizimlari ham yo'lga qo'yiladi. Qarorda Favqulodda vaziyatlar vazirligiga ham bir qancha vazifalar yuklatilgan. Birinchi navbatda Favqulodda vaziyatlar vazirligi seysma prognostik monitoring respublika markaziga qarashli seismik hamda kompleks prognostik stansiyalar o'rtasidagi ma'lumot almashish tizimini avtomatlashtirish vazifasi yuklatilgan. Bunda asosiy vazifa qilib seismik stansiyalarni onlayn rejimda ishlashini ta'minlash hamda prognoz stansiyalarini, kompleks prognostik stansiyalar ma'lumotlarini onlayn rejimda markazga qabul qilish vazifasi belgilangan. Ikkinchi oldimizga qo'yilgan vazifa Markaziy Osiyoda joylashgan davlatlar bilan seismik xavfni monitoring qilish bo'yicha ma'lumot almashuv tizimini yo'lga qo'yish vazifasi yuklatilgan. Bu prognoz ma'lumotlarini hamda seismik ma'lumotlarini aniqlik darajasini
oshiradi. Vazirlar mahkamasi ijro etuvchi tuzilmasida 3 ta shtat birligidan iborat seismologiya inshootlarining seismik mustahkamligini va seismik xavfsizlikni ta'minlash sohasini muvofiqlashtirish shobasi tashkil etiladi. U sohadagi mas'ul organ va tashkilotlar faoliyatini doimiy muvofiqlashtirib borish, innovatsion texnologiyalarni keng joriy etish, seismik xavfni prognozlash jarayonini raqamlashtirish kabi vazifalar bilan shug'ullanadi. Shuningdek, Vazirlar mahkamasi huzurida seismologiya inshootlarining seismik mustahkamligini va seismik xavfsizlikni ta'minlash sohasini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil etiladi. Shu paytga qadar yurtimizdagi hech bir oliy o'quv yurtida seismologiya va seismik muhandislik bo'yicha chuqur ixtisoslashtirilgan holda kadrlar tayyorlanmas edi. Endilikda Turin Politexnik universiteti muhandislik seismologiyasi, O'zbekiston milliy universiteti esa seismologiya va seismometriya ta'lim yo'nalishlari va mutaxassisliklari bo'yicha bazaviy oliy ta'lim muassasalari etib belgilandi. 2021-2022 o'quv yilidan boshlab ularda ushbu yo'nalishlar bo'yicha bakalavriat va magistratura bosqichlarida o'quv jarayonlari yo'lga qo'yiladi. Bizning universitetda qo'shimcha seismik mustahkamlik fanlari kiritilmoqda. Seismik muhandislik bo'yicha fanlar kiritilmoqda. Shuningdek, bizning universitetimizda qurilish arxitektura yo'nalishi bo'yicha laboratoriya mavjud. Mazkur qaror bilan laboratoriyani faoliyatini yanada takomillashtirish, ya'ni qo'shimcha asbob-uskunalar olib, nafaqat o'quv laboratoriya ishlab bajarish, balki ilmiy ishlab bajarishga ham imkoniyat yaratishga yo'naltirilgan. 2020-yil 1-noyabrga qadar barcha suv omborlari va gidrotexnik inshootlarning seismik mustahkamlik holatini baholash bo'yicha ekspress uslubiyot ishlab chiqiladi. 2021-yil 1-iyunga qadar esa suv omborlari va gidrotexnik inshootlarning seismik zaifligini baholash pasportlari shakllantiriladi va ularning aniqlangan seismik zaifligini bartaraf etish bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqiladi. Shuningdek, seismik xavfsizlikni ta'minlash tizimini takomillashtirish dasturida belgilangan vazifalarni hududlar kesimida sifatli va o'z vaqtida bajarilishini ta'minlash maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklariga mas'ul ijrochilar uchun zarur sharoitlarni yaratish va ularga yaqindan ko'maklashish vazifasi yuklandi. Bir so'z bilan aytganda, mazkur qaror yurtimizda ro'y berishi ehtimoli bo'lgan seismik xavfning oldini olish, aholi va hududlarni seismik xavfdan himoya qilishni takomillashtirish, bu borada malakali kadrlar tayyorlash, shuningdek, sohada aniq maqsadga yo'naltirilgan dasturlarni amalga oshirishga huquqiy zamin yaratadi.